Hadeb qo'ysangiz, yutqizasiz. Yutsangiz, yutug'imiz bor. Ismingiz kim? Yo'q. Yo'q, ismingiz kim, ismingiz? Ma'mura. Ma'mur opa, to'g'rimi? Yo'q. Qayerda turasiz? Yashash manzilingiz? Navoiy ko'cha. Navoiy ko'cha, to'g'rimi? Ha. Ha, deb qo'ydingizki. Yo'q, deyishingizki. Yutqizdi. Chalg'itish shunaqada bu. Mayli, Ma'mur opa bo'lar. Dasturxon choyxonasi obuna bo'lgansizmi bizga? Bo'lganman. Ko'rsang, 50 ming so'm beramiz. Mana, yutqizdilar, lekin obuna bo'lganlar uchun 50 ming beramiz, o'rtoqlar. Dast deganda o'zi bizlar ikkita yerimiz, o'rtoqlar, birinchida chiqadi, ko'ramiz. Ye qo'yil, obuna bo'lgan ekansiz. Gap so'z yo'q. Mana bu sizga 50 ming so'm obuna bo'lganingiz uchun. Tug'ilgan yilingizni oxiri nechi? 85. 85. 5 foizlik sizga 1 million so'mgacha dasturxon choyxonasidan chegirma bor. Borsangiz, 1 million shot qilsangiz, 5% chegirma qilinadi. Bo'l, boramiz. Rahmat. Xo'p.